Jamiyat hayotida ommaviy axborot vositalarining ahamiyati beqiyos. Atrofimizda va jahonda ro'y berayotgan voqea-hodisalar, yangiliklardan xabardor bo'lish kundalik ehtiyojlarimizdan biri ekanligi rad etib bo'lmas haqiqat. Lekin televizorni doim ham yangilik olish maqsadida ko'ravermaymiz. Olamni o'zida mujassam etgan oynai jahon ta'lim, tarbiya, ma'naviyat ko'zgusiga aylangan. Televideniyada faoliyat ko'rsatuvchi xodimlarning bosh maqsadi esa tomoshabinlarga tezkor yangiliklarni yetkazishdan tashqari, ularning bo'sh vaqtini mazmunan boyitish, hordiqonlarini maroqli o'tkazish imkoniyatini yaratishdan iborat. O'zining 65 yilligini nishonlayotgan O'zbekiston televideniyasida ko'p yillik faoliyatini tomoshabinlarga sifatli telemahsulotlarni yetkazishga bag'ishlagan fidoi xodimlar bisyor. Jurnalist Inobat Normurodova ana shunday fidoi insonlardan biri. Televideniya men uchun nihoyatda muqaddas dargoh. Oilamni, o'zimni, or-nomusimni, obro'yimni qanchalar hurmat qilsam, qanchalar asrasam, ana shu ish joyimni, jonajon televideniyamni nomini shunday ehtiyot qilaman, shunday asrayman, shunday avaylayman. Chunki shu joydan hurmat-izzat topdim. Chunki shu joydan do'st-birodar orttirdim. Shu yerda chopqillab ishlab, farzandlarimni boqdim. Mana hozir ish boshlaganimga 30 yil bo'ladi. Umumiy ish faoliyatim jurnalistikada 42 yil bo'ladi bu yil. Umuman shu umrimni yashab o'tgan umrimni teng yarmi O'zbekiston televideniyasida o'tdi. Ko'rsatuvimiz qahramoni Inobat Normurodova uzoq yillar davomida sifatli, yuqori saviyali ko'rsatuvlar tayyorlab, tomoshabinlarning e'tirofiga sazovor bo'lgan tajribali telejurnalistlardan hisoblanadi. Bugunning tomoshabini Inobat Normurodovani siyosiy sharhlovchi sifatida taniydi. 91 yil men hayotimda nihoyatda qadrli yil, umrimda o'zgarishlar yasagan yil. Umrimda katta muvaffaqiyatlar olib kelgan yil. Toshkent davlat universitetini jurnalistika fakultetini 1984 yilda tamomlab, Sharq yulduzi jurnalida ish boshladim. Endi taqdirni qarangki, shu 90-91 yillarda ketma-ket jurnallarda katta-katta publitsistik materiallarim bosildi. Shular sabab bo'ldimi, yo omadimmi, rizqi nasibammi? 1991 yilda shu 3 noyabrda televideniyaga qizlar mushoirasiga chiqqani kelsam, shu yerda meni ko'rib qolishdi, maqolamni ko'rib siyosat studiyasiga ishga jalb qilishdi. Men uchun televideniya ochilmagan qo'riq, buni holatlarini tushunmayman. Buni kadr orti azoblarini, mehnatlarini tushunmayman. Ma'mura Muhammadjonova degan huquqshunos ayol siyosat studiyasida bosh muharrir edi. Bir qator haligi maqolalarimni, publitsistikalarimni berdim. Opa shunday ko'rdilar-da, bu yaxshi, juda yaxshi, lekin buni ssenariyga aylantirish kerak dedilar. Keyin men ssenariy yoza olmayman, opajon dedim. Men nazarimda ssenariy yozish juda katta ish edi-da. Men shuni ssenariyga aylantirasiz, lekin bu juda qisqa bo'ladi. Masalan, kadr orti yoki kadrda falonchayeva, men shunday qilib ssenariyni ko'rsatib o'rgatdilar, shu bilan 3 oydan keyin menga guvohnoma berishdi. Televideniyaning o'ziga xos salobati bor. Ehtimol bu salobat telekamerada mujassamdir. Sababi muxbir mikrofon tutgan paytda ko'pchilik telekamera qarshisida biron gapirish ancha mushkul ekanligini aytadi. Telejurnalist esa har doim zirak tomoshabinning nigohini sezib turadi. 1992 yil 8-mart kuni birinchi marta efirga chiqdim. Efirga chiqishim juda ajoyib bo'lgan. O'sha paytda qanday qilib kameraga qarab gapirganimni bilmayman. O'sha paytda o'zi boshlovchilik qilsin, o'zi ko'rsatuvlarni o'zi olib borsin degan taklif berishganda hayron qolganman-da. Keyin ketma-ket chiqa boshladim. Shunda rahmatli Elbek Musayev aytdilarki, "Qizim, efirga chiqa boshladingiz mana. Biling, orqangizda katta jamoa bor," dedilar. O'ta madaniyatli odamlar bo'lishimiz haqidagi fikrlar menga joylandi, aqli shourimda. Shunday deb tushundim. Va hamisha mana hozirgacha 30 yil bo'pti-ki, orqamda katta jamoa bor. Masalan, tasvirchi bor, chiroqchi bor, montajchi bor, juda katta jamoa bor deb tasavvur qilaman. Faqat men emas,
эфирге чыгатканым үчүн. Телевидение ёки мана шу көрсөтүү факат мандангина иборат эмес. Бирде башкаларынын эм мехнети бар. Ва башкаларынын эм абрый иззети бар деп түшүнөмүн. Шу даргахтан абрый иззет таптымы, шу даргахны хамиша мукаддас деп билиш керекилигин аңлап жеттим. Ва хазыргача апа деп келеткен, устаз деп келеткен егит кызларга биринчи марта айтыткан гапым бу жойну эзозла, кадырга жет, абрысын сакла. Буну ойиңдай эзозлаган деп өргөтүп келемин. Инобат Нормуродова томонидан тайёрланган илик көрсөтүү тамошабинларда катта кызыкыш уйгатты. Чүнки журналист көрсөтүү каһарманын тандашка ота хассаслык менен яндашкан ва инсан маанавияты мавзусун илгери сүргөндө. Унча айтылмаган, гапрылмаган, лекин жүдө катта мехнет кыладыган фарош аялдар фаалиятын алып чыктым. Бу ям өз-өздөн катта шоушууга сабап болду. Ошондой аялды таптым ки битта хонадонда 6та келин билан яшаётган фарош аял. 6 келин, 12та фарзанд ва бир канча неваралар билан тасаввур қиласизми 6та келин билан хотиржам яшаш, муросай мадора қилиб яшаш. Бу аялда маънавият бўлмаса, яшаш жуда қийин. Ҳар бирига, ҳар бирини характерига, қиёфасига, табиатига қараб гапиради, муомила қилади. Иш жойларга бордим, суҳбатлар қилдим. Суҳбатлар орасида уни ўқиган китобларини билдим. Қаранг, шундай маънавият юксак аёлки ўқиган китобларини айтди. Газета журналларни ўқиётганлигини айтдим, шеърларини айтдим. Аёлдаги ўша сир-саноат, муомила мурасам маданиятлар ҳақида, ўрганганлар ҳақида суҳбатлашдим. Кейин шу билан янги лоиҳалар тузиш, янги-янги кўрсатувлар қилиш деган такливлар билан бош муҳаррирга кирдим. Бу пайтда фақат битта Ўзбекистон канали эди. Лоиҳаларим маъқул келди. Юрт ҳақида қўшиқ бадий публицистика кўрсатувини бошладим. Юртнинг тарихи, адабиёти, санъати, қишлоқ хўжалиги, фуқаролардин турмуш тарзи, ана шуни олиб чиқиш ман алдымдагы катта максат болду. Жамият ҳаётидаги ўзгаришларни ёритиб бориш телевидение ходимларидан катта масъулият талаб этади. Чунки тележурналист воқеа ва ҳодисаларни ёритишда 1-2 сурат ва маълумот бериш билан чеклана олмайди. Телевизорда намоиш этилган ҳар битта кадр ва шарҳ ўзаро уйғунлик касб этиши зарур. 1992 yılda Özbekistan Respublikası Konstitusiyasının loyihasi muhokamaga qo'yildi. 2 oy umum xalq muhokamasi bo'ldi. Mana shu muhokama jarayonlarida juda qattiq ishladik. Xalqning takliflarini, fikr-mulohazalarini olib kelganmiz. Yoshmiz, qaynoqmiz, sovuqlarga ham qaramaymiz. Kun juda sovuq endi qish oyida. Jamoa juda chiroyli edi. O'sha siyosat studiyasida ishlaydigan huquqshunoslar, siyosiy sharhlovchilar, siyosatchilar nihoyatda juda yaxshi jamoa edi. Birdan bir jon bo'lib ishlay boshladik. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilindi. Mamlakatimizni parlamenti shakllantirildi. Davlatimiz ramzlari qabul qilindi. Shu yillarda bizni siyosat studiyamizni gardanida juda katta-katta vazifalar qo'yilgandi. Mana shu sessiyalar, saylovlar, keyin referendum, hukumat tadbirlari, mana shu ko'rsatuvlar bizni siyosat studiyamizdan bo'lardi-da, informatsion dasturlar axborotdan tayyorlanadi. O'sha yillari Oliy kengash sessiyalaridan boshlagan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasini mazmun mohiyatidan boshlagan bo'lsam, hayotimiz qomusi degan ko'rsatuvimiz bor. Mana hozirgacha konstitutsiyaga bag'ishlangan mana shu ko'rsatuvni tayyorlab kelaman va hozirgacha parlamentimiz faoliyatiga bag'ishlangan parlament vaqti ko'rsatuvini tayyorlab kelaman. Yangi boshlangan kunning xayrli o'tishi insonning kayfiyatiga bog'liq. Shu sababli tonggi dasturlarda yoritiladigan mavzular tomoshabinga ko'tarinki kayfiyat bag'ishlashga yo'naltiriladi. O'z navbatida dastur boshlovchilari barcha shaxsiy muammolarini unutib, ekranda tabassum bilan namoyon bo'ladi. Inobat Normurodova yillar davomida tonggi dastur boshlovchisi sifatida faoliyat ko'rsatdi. Paytda assalomu alaykum deylardi. Ertalabki o'sha dastur assalomu alaykum ko'rsatuvini Shuhrat Qayimov bilan
Рахматулла Мирзаев билан, Фархот Бабожонов, Рахматли Абдумуот Басаров билан, уша ассалому алейкум, ҳозирги ассалом Ўзбекистон дастурини олиб бориб, бошловчилик қилиб юрдим. Шуни ишониб топширишди. Бундан ташқари катта-катта кўрсатувлар бўларди-да. Шулардан биттаси геологлар байрамига бағишланган кўрсатув тўғридан-тўғри чиқадиган бўлди. Кўйнак кийган эканман деб енги Келтора Океан. Режиссерimiz Уста Бабаев жуда қаттиқ қўлли, талабчан режиссерлар, кейин инобат, бошқа кийим йўқми дедилар. Уйдан олиб келайми дедим. Энди у ҳам талабалар шаҳарчасида турардим. Қачон келасан, озгина қолди эфирга чиқишга, энди тайёр студия. Шунда режиссерimiz опахонлардан бировини бир хил рангли пиджагини костюмини олиб келдилар, устимда шундай кийди билан. Кенгроқ турди. Кейин Яна режиссер Густабовка ёқмади. Тамара Махкамова келдилар-да, алиги тўғнага қадаб қўйдилар-да. Эфир бошланиши билан чиртитди бир нарса. Шундай қадалди. Қимирла олмайман, шундай қотиб қолдим. Ўрнимдан турсам ҳам алиги юради Нина, ўтирсам ҳам юради, эн ўтира олмайман, ўтирсам тура олмайман. Жой-жойларга бориб сўз бериш керак уларга. Яхши чиқди, сезилмади дешган, лекин мен томон бўлганман шунда. Энди ҳолатларимни билмаган бўлса керак-да. Уйга боргандан кейин қарасам Али биласизми, нонни юзида патр урилади-ку шундай. Шундай қониб, али иккита нина нима қилиб кетаверган. Ma'lumki, jonli dasturlar televideniye faoliyatida o'ziga xos o'rin tutadi. Jonli dasturlarni efirga uzatish televideniye xodimlaridan katta mas'uliyat talab etadi. Jonli ko'rsatuvlar boshlovchisi esa har qanday noqulay vaziyatdan mohirona chiqib ketish yo'llarini yaxshi bilishi darkor. Яна бир ҳолат бўлган. Бу ҳам жонли эфир пайтида бўлган. Уйга бориб, болларимга боғчадан олиб келиб, 4та бола охир, овқат қилиб, едириб, кечки эфирга қайтиб келардим-да. 9:40 да кетарди ахбороттан кейин кўп нималарим. Шунда мен соат 8:00-да, 8:30-да шу ерда бўлишим керак. Болларда деса олиб қоя қолинг дедим. Тез-тез оёқ киимни олимман-да. Жонли эфирга келишим керак-ку. Келдим мен, келдим дедим. Сценарийлар ҳаммасини тайёрлаб кетганман, ҳаммаси жой-жойда. Пакетдан оёқ киимни олай десам, 2 кило оёқ киим шошиб туримиз-да. Шунақа нима тез бўл деб туриптилар. 2 хил бўлса ҳам киеман, майли. Бу басроқ пошналиги, бу балароқ. Киеман деб шундай қарасам, икколаси ҳам оң оёғимникида. Энди нима қилишни билмайман. Биттаси басроқ, биттаси балароқ. Сўз беришим керак. Апришим керак. Билдирмасли ҳаракат қилганман, лекин биласизми, битта оёғингизни кўтариб туриб, битта оёғингизни туширсангиз ҳам менда 1 соат, 2 соатдан анча бариб қийин бўлади. Лекин ҳеч ким сезмаган, миямда фақат кулги бўлаверган-да. Шунақа ҳолатлар ҳам бўлган. Юртимизда бўлаётган ижтимоий-сиёсий жараёнлар телевидение орқали мунтазам равишда ёритиб борилади. Yangiliklarni kuzatayotgan tomoshabin uni tayyorlash jarayonidagi mashaqqatlarni sezmasligi mumkin. Telejurnalist esa zimmasidagi vazifani sidqidildan ado etishni o'z burchi deb biladi. Referendumlar, saylovlar ko'pincha yakshanba kuni bo'lardi va ertalab azonda 6:00 da boshlanardi. Biz undan vaqtroq kelardik. Hukumat tadbirlari albatta sizdan juda vaqtli harakat qilishni, matnlar bilan oldindan tayyor turishingizni taqozo qiladi. Misol uchun o'sha kassetalar bilan ishlagan paytimizda men ko'rsatuvimda sifatini tekshirib bo'lgandan keyin rejissor assistentiga mana efirga berarsan deb tashlab keta olmasdim. Efirga borib, efirni ko'rib, kassetani yana bir marta u yoqdan bu yoqqa to'g'rimi, joyidami qarab, agar ular bo'lmasa o'zim shunday hali tekshirib ko'radigan apparatga ko'rib, tekshirib, daqiqalargacha ko'rib, keyin ketardim. Televideniye tarixi kommunikatsiya vositalari va texnika taraqqiyoti bilan chambarchas bog'liq. O'tmishda qo'llanilgan uskunalar bugun Milliy teleradiokompaniya tarixi muzeyidan joy olgan. Hozirgidek telefonlar yo'q, yoki mana bunday kassetalar, kameralar, mana axborot texnologiyalari qarang qanaqa rivojlanib ketdi. Biz u paytda rolonda ishlardik. Videotekamiz bo'lardi. Raqamlangan bo'lardi-da rulonlar. Raqamiga qarab olib kelardik. Tik turib montaj qilinardi. Ko'rsatuvlar tugagach navbatchi transport bo'lardi. Keyin efir tamom bo'lgandan keyin, demak, birdan keyin yana bitta transport qo'yilardi. Iloji boricha harakat qilardik soat 10 dagiga yetib olishga. Soat 10 dagiga yetsak, har qalay 11, 12 gacha uyga yetib olardik. Agar efir tugagandan keyin jamoani yig'ib olib ketadigan transportga yetib olsangiz, albatta yo 3 yo 4 qilib uyga borardiz. Bu hamma vaqt bolalar dadasiga yoqmagan,
gaplarim eshitganman. Hech kim bilmasdan yig'lab ham olganman. Ertasi kuni efirim o'tgandan keyin nihoyatda ko'rsatuvingiz yaxshi chiqdi. Mana bu narsaga urug'i berganingiz chiroyli bo'pti desa, haligi hamma charchoqlarim, yig'laganlarim chiqib ketardi. Ishga munosabatmi, ko'rsatuvga munosabatmi, yoki bu yerdagi odamlarning sizga bo'lgan mehrimi kuch-quvvat berardi-da. Juda ham kuch-quvvat berardi. Yengardim shularni-da. Harqida yig'lab kuni olardim, lekin yengardim. Telejurnalist o'zi yoritayotgan mavzu yuzasidan chuqur bilimga ega bo'lishi lozim. Davr o'tishi bilan jurnalistikada ixtisoslashuv shakllandi. Bu esa professionallik sari bosilgan dadil qadam edi. Siyosat studiyasini rejasiga muvofiq mana shu parlament hayotidan ko'rsatuv tayyorlashga jalb qilishdi. Qonunlar qanday tayyorlanadi? Deputatlar nima ish qiladi? O'rgana boshladim-da. Har bir majlisga kirib, har bir o'sha qo'mita yig'ilishlariga kirib, 2 yilcha tayyorgarchilik ko'rib yurdim. Ro'parosa 2 yil mutlaqo mana shu sohani ichiga kirdim. O'zimni har tomonlama siyosiy mavzuga tayyorladim. Shu yillarda mahsuli bo'lib, o'zimni alohida deputat nomli alohida ko'rsatuv dunyoga keldi. Oliy majlisda faoliyatim to'la yoritib berishga tayyorgarlik ko'ra boshladim. Siyosiy sohada ko'rsatuv tayyorlaydigan Tursun Qoratoyev, Qobilbek Karimbek, Muattar Asqarova, Hakim Soatovlar judayam ko'p yordam berishdi menga. Mani qo'llab-quvvatlashdi. Men agar ular meni qo'llab-quvvatlamaganda, ular menga o'rgatmaganda tez kirishib ketmasdim yoki qiziqib ketmasdim. 2004-yilda Oliy Majlis 2 palatali parlamentga o'tdi referendum asosida. Endi mana bundan buyog'i shu 2 palata bilan ishlab kelaman va har bir ko'rsatuvimda qonunlarni joylardagi ijrosini tahlil qilishga harakat qildim. Amaldagi qonunlarga kiritilayotgan o'zgarish va qo'shimchalarni mazmun mohiyatini tahlil qilishga harakat qildim. Ayni paytda O'zbekiston telekanalini ijtimoiy, siyosiy, sotsial-iqtisodiy dasturlar bosh muharriyatida siyosiy sharhlovchi bo'lib faoliyat yuritaman. Teleko'rsatuv ijodiy jamoa mehnatining mahsuli hisoblanadi. U tasvirga olish rejasini tuzishdan boshlab, dastur efirga uzatilguncha bo'lgan jarayonlarni qamrab oladi. Bu syomka jarayonlarida, bilasizmi, tasvirchilarim bilan til topishim uchun, chiroqchilarim bilan til topishim uchun ularga nimani tasvirga olamiz? Bu kishi kim? Nima haqida gaplashamiz? Misol uchun, siyosiy partiya nima? Parlament nima? Bu qonun nima? Bu qonun nimaga qaratilgan? Bu qonun qabul qilinsa nima beradi? U shunchaki tasvirchi emas. Uni men shunga tayyorlab boraman. Unga singdiraman. Unga hatto montaj qilayotgan bolani ham bu Senat, bu Oliy Majlis. Montajda yoki tasvirda adashib ketmaslik kerak. U o'zi tushuncha bo'lib unga bir bilim saviyasi oshishi kerak uni. Jamoa mavzuni tushunmasa maqsad chiqmaydi. Jamoa tasvirchi nima faqat tasvirchi deb tushunmayman. Tasvirchi bolalarim allaqachon parlament faoliyatini tushunib olgan. Har ikki palatada ham sessiyalar bo'lganda, yalpi yig'ilishlar bo'lganda soatlab ishlaymiz. Lekin ular shunday hamjihatlikda ishlaydi. Fikrimni jamlab olishim uchun imkoniyat yaratib beradi. Televideniye xodimi tinimsiz izlanishi, o'z ustida ishlashi lozim. Bir zumlik halovat va beparvolik jiddiy kamchiliklarga sabab bo'lishi mumkin. Ogohlik va tashabbuskorlik jurnalist uchun muhim fazilat sanaladi. Bugungi davr shunday davrki, shiddat bilan, har bir islohot shiddat bilan ketyapti, ayniqsa bizni sohamizda. Rolanda ishladim, kasetalarda ishladim. Mana hozir fleshkalarda, endi qarangda taraqqiyotni. Bu o'z-o'zidan mandan ham mana shu davr bilan baravar yurishni taqozo qiladi. Men agar shu texnikani, shu montajni yoki kompyuter stollarini yoki fleshkalarni o'rganmasam, men albatta orqaga qolaman. Ijodim uchun, ishlashim uchun, jadallashim uchun bu juda muhim. Bugungi kun jadallikni yoqtiradi. Bugungi kun o'z ustida ishlashni yoqtiradi. Bugungi kun g'ayratni yoqtiradi. 50 yoshga kiradi yoki 60 yoshga kiradi, ayrimlar bo'ldi endi deydi. Yo'q, men mana shu siyosat studiyasida ishlab, parlament hayot ko'rsatuvini tayyorlab, hayotimiz qomusi ko'rsatuvini tayyorlab, yana bilimimni mustahkamlashim kerakligini tushunib yetdim. Shu talabni, shu maqsad qilib qo'ydim oldimga. Toshkent davlat yuridik institutini kunduzgi bo'limiga hujjat topshirib, o'qishga kirib, 50 yoshimda huquqshunos degan
диплом алдым. Біз устоз журналист Инобат Нормуродовадан телевидениедаги фаолиятингиз оркали нималарга эришдингиз деп сорадик. Аввало елге танылдым. Хурмат иззат топтым. Яхши дўстлар орттирдим. Ота-онамнинг орзулари ушалди. Чиройли фарзандлар катта қилдим. Шу телевидениеда ишламасам балки юридик институтда ўқимасмидим. Ҳуқуқшунос бўлишимга имкон яратди. Ҳозиргачаям ишимдан, кўзатувдан кўнгил узолмайман. Икта нуқта борман. Биттаси оилам, биттаси ишхона. Икта нуқта. Ман тележурналистман. Кўрсатувимни эфирга берсам, мақсадимга эришсам, ана шу менга хорди, шу менга дам. 65 йил давомида телевидениеда ўзига хос анъаналар шакланди. Ушбу анъаналар эса миллийлик тушунчаси билан йўғрилган.